Assalomu alaykum, aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim. Qanday, sog' omonmisizlar? Sizlar bilan mana yana o'z video profillarim orqali ko'rishib turibmiz. Sizlarga yozgan she'rlarimdan 3-4tasini o'qib eshittirmoqchiman. Buni sarlavhasi "Mehr dilda bo'lsin" degan. Mehr bu ko'zda deydi, bu shirin so'zda deydi, ko'z ko'zlarga tushganda yuraklar nima deydi? Ko'ngil ko'ngilga payvand, turmushda sen yema pand, uzilmas sevgi bo'lsa, turmush bo'lur asal qand. Ko'z tegmasin baxtlarga, amal qiling ahdlarga, inoq bo'lsin ikki yosh, tegmasin ko'z taxtlarga. Ko'zda mehr porlasin, yaxshilikka chorlasin, oila mustahkam bo'lib, uyda quvonch taralsin. Tinchlik bo'lsin har uyda, bo'lmasin yomon o'yda, ko'ngillar xushvaqt bo'lib, dillar yayrasin to'yda. Chin mehr dilda bo'lsin, eng shirin tilda bo'lsin, inson baxtga erishsa, ko'ngillar ham xo'p to'lsin. Endi sizlarga bir she'rimni ham o'qib eshittirmoqchiman. Buni sarlavhasi "Gap so'z yomon" deb nomlangan. Turmushni mushtlari boshimga tegdi. Odamlar gap so'zi boshimni egdi. Qo'shnilar g'iybati otamni yedi. Odamlar til bilan yurmasa edi. Uchta erga tegib baxtim kulmadi. Isnod gap so'zlardan ota-onam turmadi. Ishda ham hattoki ishim yurmadi. Yurak ham gap so'zdan bemalol urmadi. Mol dunyoga uchdim, baxtim kulmadi. Hatto xato qilganimni men kech tushundim. Bu o'zbekni nega gap so'zi yomon, bu yomon ko'zlar ham qo'ygaymi omon. Bilmayin qilishar birovdan gumon, mo'minni ham qalbi bo'lgaydir ummon. Endi sizlarga yana bir she'rimni ham o'qib beraman. Buni sarlavhasi "Sog'indik bahor" degan. Seni bu yil sog'indim bahor. Gullaringni hidlagim keldi. O'tgan kunim yodimga tushib, to'yib-to'yib yig'lagim keldi. Bahor, menga begonamassan, dillarimni yozguvchi o'zing. Chaman-chaman ochilgan gullar bolang bo'lib ochadi yuzing. Bahor o'zi yosharish fasli, quvonch olib keladi asli. Kelishingni shodon qutlayli, seni juda sog'indik bahor. Gullar hidi olamni tutar, kimlar buni sog'inib kutar. Bahor fasli ayolga o'xshar, seni juda sog'indim bahor. Dov daraxtlar turar uyqudan, sevishganlar mastdir tuyg'udan. Hech kim yonib kuymasin qayg'udan, kelgin bahor, seni sog'indik. Bahor kabi yashnasin hayot, bekorga-da yozilmas bayot. Shu fasl bor inson barhayot, seni juda sog'indim bahor. Kelganingni bayram qilurmiz, xursand bo'lib o'ynab kulurmiz. Axir bizlar sen deb yururmiz. Xush kelibsan bog'imga bahor. Xush kelibsan bog'imga bahor. Endi sizlarga bolasini uzoq yurtlarga jo'natib, Rossiyaga jo'natib, yosh bolasidan ayrilib, bolasidan kuygan insonlarga, bolasi pastapkiga tushib qolib, qamalib ketishdi o'rniga urushga borib, Ukraina urushida halok bo'lib kelgan onalarga. Atab yozgan bir she'rim bor. Shu she'rimni o'qib eshittirmoqchiman. Buni sarlavhasi "Bolamni sog'inib" degan she'r. Bolam kirgan edi 19 yoshga. Yo Rab, ne kun solding bu baxtsiz boshga? Boshimni uray men qaysi bir toshga? Bolamga kuyinib tushdi oq sochga. Bolamni sog'inib yig'layman, do'stlar, yurak bag'rim tilib tig'layman, do'stlar. O'zim pullar topib uylanaman deb, Rossiyani ko'rib aylanaman deb, yurtda men, onajon, qiynalaman deb, do'stlarim qatori uylanaman deb, o'sha go'shangaga kirmay ketgan o'g'lima, orzulari armon bo'lgan o'g'lima, oting o'chgur urushda o'lgan o'g'lima, qamoqdan urushni afzal degan o'g'lima, urush afzal degan o'g'lima, urushni boshlaganlarga ming la'nat. Ukraina boshiga keldi bu kulfat. Hech kim bolam debon kuymasin ekan, qayda bo'lsa har kim rizqini yerkan. Hech kimsa meningdek kuymasin ekan. Bolamni sog'inib yig'layman, do'stlar, bolamni sog'inib yig'layman, do'stlar. Haftalab uyimdan chiqmayman, do'stlar. Har kimda bo'ladi bu kami ko'stlar. Uyqusiz tunlarni, baxtli kunlarni qaro yerga ko'mib yig'layman, do'stlar, qaro yerga ko'mib yig'layman, do'stlar. Bolamni jasadin tuproqqa qo'yib, o'g'limni sog'inib yig'layman, do'stlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Sog'u salomat bo'linglar. Yana video profillarim orqali ko'rishguncha xayr. Sog'u omon bo'linglar, aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim.